O'zbekistonda 200 level account bor. Ular bo'lsa, ikkalasi ham not noobs qilindi. Ko'p bo'lishim mumkin emas, xo'p. Sizlar bilan shug'olaman. Hammaga xayyo o'rtoqlar, sizlar bilan har doimgide Grinch. Bugungi videomizda 100 level account bor, o'shani birgalikda obzor qilamiz. O'sha O'zbekistonda 200 level account turibdi, ikkalasi ham not noobs qilindi. Gap bo'lishim mumkin emas bu. Not noobs nimalar qilmoqda degan videolar ham bo'lishi mumkin. No, videomizni boshlaymiz. Hop, boshladik. Qattan akkauntni boshlaymiz sizlarga. Sizlar eng muhim narsani ko'rsataman sizlarga uni. Uringiz. Shunday o'tsa 100 level. Bo'l, o'yin tugadi. O'yin tugagan. Aga o'tmaydi, 101 yo'q. Mana. Karta ochilmaydi. 100 gacha. Endi shuni ham 100 dan oshirishmasa bo'ldi. Oxiri 100. Hop, mana akkauntni ko'rishlar mumkin. Aizlar ham bor. A? Redkin ushlab turgan nima hozircha? Ha, shu. Redkin ushlab turgan narsa faqat level bo'lib qoldi 100. Hamcha u dunyoda 100 tacha bordir, 50 tachami, 100 tachami? Bo'lsa kerak. 50 ta chiqsa kerak. Mana O'zbekistonda 2ta bo'lsa kerak. Evo o'z degan bola bor. Oldingidagi sayler. Hozir Evo o'z bo'lgan o'sha odam bilan mana bizda bo'lib turibdi, Notxodirniklik. O'rtog'imizda mana. Aydilaringiz. O'zimiz degan Notlardan. Sizlarga unda obzor qilaman akkauntni. Hop, qatidan boshlaymiz Mifida. Nechtaligini ko'rsataman sizlarga. Yo, oxirida kuzatib qo'ya qolamiz. Oxirida ko'rsataylik. Ha, bo'l. Birinchi inventarda boshlaymiz. Paravon 5 level, 5 ha shu, 5. Ha. Hop, ultimate bitta bor. Ha, bu 6 mi? Ha. O'zini ko'rmaganlari ham yaxshi. Ha, 6 ha. Ha, 6 ekan, adashib ketdim. Mumiyo bor, mumiyo betta ekan, ko'rsatish shart emas, bor. Bu bor, retkilarni ko'rsataman, gazellarniki bor. Bu ham bor. Asroga tushiramiz. O, semizniki bor ekan. Qornakotda endi o'g'il bola kiysa qornakotda talashadi. Bu ham bor. O, Godzilla. Godzilla bor ekan. Aytmoq skillardan. Buni ham bor ekan. Bu ham yaxshi. Emotsiyasi zo'r buni. Kostyumidan ko'ra. Hop, pushti kostyum. Bu ham bor. Bu qanaqa kostyum? To'rtta lemishkan shu qizil mo'yqa. Ha, bo'ldi, bo'ldi, eski tushdi. Hop, tushiramiz bu yerda. Hech nima yo'q, mana X suitlar o'sha Mifi kamroq ekan. Lekin yaxshi. X suit. Mana Joker bor, Zagadichni. Kostyum X bor va Faraonda qiz balasi ham bor. Bular kuchaytirilmagan bir ekan. Hop, tushiramiz. Betlar tortilmagan ekan. Emulatordan kirganman. Emulatorga endi o'tdim. Endi o'ynamasam ham videolarda emulatorda olib yuribman. Hop. Buradan tushiramiz. Bu yerda hozircha redkiylar yo'q, hozircha. Pastroqda bo'lishi mumkin, ammo mana u ham zo'r lekin. Mana kostyumcha dumbaqqina. Menga juda ham yoqadi. Hop. Tushiramiz. Mana PDPniki bor. Mana u kostyumlar ham bor ekan, kecha. Yensiroq ekan. Mayli. Surib yuboramiz. Bu ham boy Minecraftniki. Minecraft deyman-a. O'z dinozavrim bilmadim. Minecraftda shunaqa grafika. Tushiramiz. 5-chi sezondan xalari bor ekan, balki bu nihoyadan tushgan. Yashik RP yashikdan tushgan. Hop, tushiramiz. Bu yerda hech nima yo'q. Redkiylar hozircha ko'ringani yo'q. Mana u ham zo'r. Shu ham chiroyli. Kapitan, nima? Shunaqada. Ha, ancha yushib ketib qoldimi? Shoshib shunaqa. Shopda yushib ketgan. Eski tushdi. PDPniki bor, mash kostyum ham yo'qadi. Endini Mifiga bor ekan. Oxirida ko'ramiz nechta personaj borligini. Hop. Shlemga o'tamiz. Shlem Inferno bor xolos Mifilardan. Bu yerdan 12-chi sezon, 9-chi sezon. Pastga tushiramiz. O, bu qanaqa ko'rmagan ekan men bunaqani. Chuqurlikchi. Ha, bu 3 tana chiroq, lekin ikkisi naqa ekan. Neobichniroq ekan. Uchtani rasmini ko'ringlarchi. Lekin 2da shunaqa bo'lsa kerak, lekin 2da olay ko'rmagan ekanman bunaqa shlemda. Bu ham bor ekan zangori. O, mana u ham bor ekan. Chiroyli ekan lekin. Mana to'g'risini ko'rmadim. Mana shu prem kiysan kelgan bo'lsa kerak. Ko'rinishidan o'xshayapti. Uni rekga o'xshaydi. Abirdikka asroda oldin sezon va mana qoya tugadi. Tipe chiqarib infernoni kiyib qo'yamiz albatta. Bo'ldi. Xo'p, bosh kiyimlar.
Ana onu var. İyi mukum ana şu bağ. Vahşi yok adam enge. Kaç kesimdeki de ne? Yürüp gidiyor ya kesimdeki de. Yok o ana ve kız var o. Ha şu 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 ha buldu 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 buldu. Namı ne miydi şu? Kanka elif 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 ana elif elif tikiydi. Da. Hop ultimate. Oo ha çıralı yakın leken. Ultimate. Başkayım. Burada 11. sezon ki. 30 yıman 30 yıman gereken ben tortma gereken ben Godzilla kelle. Au bu hem alt bu kaytma gene hiç Godzilla kelle la. Yok bu kaytmadı. Kaytma gene. Hı. O mu kanaka? Bazı kaytma gene aslında fakat şu da bulaptı da Godzilla la bilen. Gidiyorum ben madar gene onun personajı var şu Godzilla'nın aklına katmışlar. Şöyle kaytma gene. 3. sezondaki onu görmekten de ki. Hop çuramız. Koy bor albatta. Suba. Suba. Suba chatda. Suba aloqada. Suba nesvasi. Hop, tushiramiz. Minecraft bashara bor. Tushiramiz. O buni ham chiroyli ekan. Chaqin yuroq ekan. Bitta sochini ko'rmaganman. Lekin ko'rmagan ekan, lekin chaq g'alatiroq ekan. Bitta yonga qilingan ekan, ikkinchi yoni yo'q ekan. Hop, tushiramiz. Bu yan var. Bunu bu sezondaki. Oy bunu yıkıp bir yerken personajda. Şuramız. Rekki bana. Rekki. Rekki. Rekki ve şey oldu. Ooo Godzilla. Godzilla kepkele var. Al. Arsa var mı da şu an bilmiyorum. Manarh. Godzilla'daki gene kendi. Ne koyamam ne kadar? Redki redki ne kadar narsalar var ekan? Ha yo birinchi kiyan peti kiyan bo'lishi mumkin Godzilla birinchi marta kiyan peti ikkinchisida bilasiz yangicha kostyumlar qo'shildi yo unaqada yo'qda aniq bular. Bular yo'q edi-da. U eskisida mana yonida Godzilla turadi. Hop achkiga o'tamiz. Achki unchalik qiziqmas odamlarga shuning uchun ham menga ham qiziqmasligi uchun o'tkazib yuboraman o'zi kam ekan. Hop maska. Mana u maska bor. Bu ham old. Qaytarishmagan ay. Bir metten, iki metten, qaytarishgan. Yo, qaytilmagan. Ha, qaytilmagan. Lekin bu ham old. Oldan filosofatlar, shu dedim shikli kiyib yurishardi endi. Hozir kiyishmayapti shikli. Lekin anchagina redki edi o'sha paytda. Zo'r-zo'r odamlar kiyib yurardi, donatorlar. Hop, es, ikkinchi sezon aniq bor. Tushiramiz. Shu achki o'tdi-ga. Hop, qo'yinglar. Qo'yinglar. Tizamamiz, o'tkiza olamiz, o'tkiza olamiz. Bu yerda hozir. Mish kiyib bormikan 100 deb aytaman. Mish yubka? Da. Ha, pastda hozir ko'ramiz, ko'ramiz. Ko'ramiz buni. Ko'ramiz, ko'ramiz. Men ham birinchi marta kirib sразу obzor boshlayapman. Ko'rganim yo'q to'g'risi. O, oldin Walkerda naqasi bor ekan. Yaxshi bo'yam. Chiroyli. Ananas bor, boshqasi ham bor. Xo'p, bu yerdan red mana ko'k bor, oq mana qorasi bor. Bularni men eshitdim, oranjisi ham bor aka. Hayron qoldim lekin. Lekin knezlarda ham ko'rmadim-da, hali akkaunt obzor qilishganda ko'rmadim. Ko'zim tushmaganmi? Unisini bilmadim, to'g'risi. Bu ko'rinmadi lekin knez akkauntida ham, Aluzaydagida ham. Biz ko'rmaganmizmi? Mana lekin shuni oranjisi ham bor ekan. Açılar bu açı. Açıp oluştu. Hani indi. Yani zorsa sorup görüşü gire de ki. Hı. Lekin ben abzor kılış kendini kurmadım. Bu buluşu mümkün çünkü. Kinezde hemen arsa bu. Hop. Cevabımız. O. Hani o yok. Rejimi ki gemini yam. New era ama şuna kadar. Hop. Güzelmiş. Böyle portfel tükadı. Ben ait bir gün yüzü. Yübgeye geldi. Ne kadar yapasık abet ki. Bülgümüz gitti. O, var ekan. Var ekan. Endi bo'lmasa endi uyat. Bu 100 level account bo'lmasa uyat. O'tkizamiz. Bu yerda shartlardan juda ko'p narsa yo'q. Agar qaytarishmasa ham shu ham vobshe redga qolib ketib qolishi mumkin keyinchalik. Bu unaqada turmaydimi? Nima deydi? Hali Cerebro'da. Yo'q, u PP case'da bir kep qolgan. Kiyib qolganiga ancha turgan turishga. Undan keyin olib tashlashgan ancha qoldi. Ha yo'q-e, olib tashlashgan ko'rmaganman-da hali. 1 yildan oshib qolganiga. Biz ko'rmaymiz, sabji kam o'ynaymiz, sizlar bilasizlar. Mana qorasi bor, ko'ki bor albatta, shortilari ham. Oyoq kiyim, oyoq kiyim mana bor, muhimi.
Aga mana bunlar ham bor ekan. Oyoq kiyim. Oo, buni ham bor ekan. Nim chiroyli, ha? Beli, oq. Mana uni partnyori bo'lsa kerak, lekin bu chiroyliga o'xshayapti. Mayli, o'tkazib yuboramiz. Hop, Arujaga keldik. Arujani bitta ko'rsatinglarmi yoki laboratoriyadami? Arujan skillarni ko'rib chiqaraylik, bavramni. Boshqa skillarim bo'ladi, red kiyim. Ha, mana. Hop, red kiyim. Ha, chiqib qolishi mumkin. Biz bilmaymiz. Sraz olib, sraz obzor qilyapmiz. Ledni, shut bor, uni mifik bor. Hop, 416 lardan. Bir AKM'dan o'tinglar sraz. Hop, AKM'lardan mana u bor. Nima edi nomi? O'zi kelib chatdi. Ana, askep, askep, ha? Qarendi to'g'ri nomiga. Obshi kill chati, yashki hammasi tayyor, zo'r taklif. Eng zo'r ekan. Bu qaytadi deyapti yana. Ancha qaytdi, yana qaytadi. Bu ham bor ekan. Yaxshi. Yashiritsa. 16 ator, 16 atorga o'tamiz. 16 atorga kuchaytirilgan skin bor. Endi kuchaytirilmagan ekan. Mayli. Boshqa, o, chutki bor, bu ancha qaytdi. Kill chat ekan, to'g'ri level. To'g'ri levelmi ekan? Ha, şu ikinci sezonniki. Mana chiqdi. Qaytmagan bo'lsa, endi men buni endi ko'rishim. Qaytmagan bo'lsa, bu ham redga hisoblanadi. Hop. Skarel bor. Kill chat. Sraga tushiramiz. Hozircha redga ko'ringani yo. Hop, 206 ni ko'rdi. Grazani. Grazada ko'p naqa yo'q. Bu ham to'g'ri bo'lsa kerak. Endi o'tkazib yuboramiz. Mana o'ray berini ko'ramiz. To'g'ri ekan, ha. Avuk. Ha, kuchaytirilgan bor ekan. Uncha bu yerda redkilar yo'q. Eng zo'ri qarashni o'zida, bundan boshqasi oddiy. QBZga bor ekan, QBZni buni shuni tortib olish kerak. Men tortmagan naqa ham bor aytganimda, emulatorga endi o'tdim. Tortish kerak. Hop, 762 dan oldilar yo'q. Hop, bu yerdan ham mana uni bosib qo'yamiz. Famsdan ham redkilar yo'q. Bu yoqiga o'tamiz. Karyak, karyakka o, bor ekan. Kuchaytirilgani necha ekan? To'g'rimi, 5mi? To'g'ri ekan. Pastoraga tushiramiz. Godzilla bo'lsa men hayron qolaman, to'g'risi. Godzilla. Godzilla yo'q ekan. Yo'q. Godzilla yo'q. Chunki Godzilla ham anchagina old. O, emulatorga 2 ta bor ekan. Faraonniki ham bor, bunisi ham bor ekan. Shu. O, mana AVM'ga albatta Godzillaniki bor. Ko'rinishi ham vobshe chiroyli. Aytmagan bu ham adashmasam. Yo, prim bisa qaytdimi? Yo'q, mana shu Fravan emigrator bilan AVM hozircha qaytmaydiganlardan o'tib turibdi. Qaytmasa yaxshi. Qaytgan sari akkauntlarda obro'si to'kilyapti, ham arzonlashib ketyapti. O'zga qo'shishdi yaqinda, anonga mif qo'shishga. Sekes, ikkita bor ekan. Sizda yo'q, minida ham yo'q, unaqalar retki-retki skillar. Bu yerda vobshe-da yo'q. PP'ga o'tamiz. PP'da chiqib olish mumkin. Godzillaniki. Hop. Bu Faronniki bor. Hop, tushirib olamiz. O, bu qanaqa u? Biroz Sabisidan kelgan shakli. Bruktovi. Yo'q bu. Ha, ananasniki bo'lsa kerak, o'zi. Mayli, o'tkazib yuboramiz. O, qanaqasi kim bu qizil? Ko'rganmisiz? Ancha qoldi u. Yarim yil bo'ladi shunday kelganiga. Voy, men ko'rmagan ekanman. Hop, Vektorimiz, Vektor albatta Venom bor. Thompson. Zaltı yoxdur, trolli bo'ladi o'sha Vektorni. Thompson bor, Bizonda skillar bor, P90 chartamas, DK bor, u bor. DPS, endi bu yerda narsa yo'q. Chiqmagan ham, M249 ga bor. Mana 9-inchi sezondagi ham bor, mana shu adashmasam ham qaytmagan. Agar kesna qaytgan bo'lsa, endi unisini bilmadim. Agar qaytgan bo'lsa, kommentariyada yozib ketasining, ko'rib javob qaytarib beraman. Hop, DP bor. Yaxshi. Pastagi ham bor ekan, kuchaytirilgan. MG bor. O'zbekistondagi bormi? O'zbekistonligi bor, kuchaytirilgan. Yo'q. Yo'q ekan. Pistoletlardan shitmasi yo'q, xolodni oruji. U pichoqdan, u o, kuchaytirilgan necha ekan o'ri meni buni? Ikki bo'lsa kerak, birmi? To'g'ri ekan. Tur. Oha, turin sezonda naqasi bor ekan. Lekin skortga tur kuchaytirgani yar ekan. Bunga qaraganda chiroyliroq ko'rinar ekan. Skortga befoyda. Ya, yashki bir chiqadi, sraz yo'qolib qoladi, tak kelchat zo'r chiqadi.
Hani kelç etmez hali arkasında sum keseydi yürse hem burnuşki surda zakır bunuz. O bıçak da işte yok ve drugoyda arbalet de işte yok indi maşini götürmez. Hop maşini de uğruz var. Ne uazdan. Muhumu bu akkauntta yüzlü evvel. Önce dana tıklanma gereken. Leken Tabii bir şey mi gerekenler değil? Fakat özlerge yok kanlarsan. Doğru doğru. Özlerge yok kanlarsan o çıkarak dana tıkılıp. Hani öyle dana türü böyle oho mohumak ligen adam bulma gereken. Hani özlerge yok kanlarsan yüksek çürüp çürüme gerekenler. Mittiyem Lamborghini bor. Daçan iki bu. Bu hem ancak yine çoroyla. O betten çürse Messi'nin iki bor. Reykin iki uğak yapalıysa. O bu yöde. Lamborghini bana. Lamborghini benim için hemen yok. Benim bu hakemiz gibi yok. Kanak ya. Benim oluş gerek. Benim için ben kuk kuşu yoksa kere. Çünkü ben gibi yok. Hadi. Hani okuyam utmetti. En kızı Lamborghini'di. Otken oku kubu kutu gibi idi. Ki konyaksı yok. Kanak ya. Konyaksı oluş gerek. Bak. Malesekillerden. Bu benim en borak ya. Çorolu yok. Benim bu. Şu. Orma gelme. New era'da. Hani mi? Şu. Ne kadar kegen. Rejim kegen de. Millak uçuşken. Hop. Bir oda. Hiç nema yok, manu barak yani, ne bilmem. Hop, belki zekillerden bagi gibi utamız. Bagi de manu için hiç nema yok, redki nersela yok. Böyle kaç kararımız yok. Lotka da manu var, buradaki bilen unduruz yüzandaki. Hop, tankege başlarsela var, yine böyle meyde çüde. Hop, emotsiye geldik, emotsiyle var mı? En kızgılardan biri. Hani, emotsiye geldik. Hop, bana. Tuğla valam ekranda, bana. Emotsiyalar. Yaxshi yaxshilar. Endi qilib ketaman. Mana Godzilla'niki. Vau degan emotsiya yugurib kelgan. Mana shu eng redkilarida uni ham Mythic Forge'ga qaytarib qo'yishdi. Nimagaligini bilmadim, lekin anchagina redki edi. Bu bor. Mana shuni yetadigan stal yig'dimda Arusha vordim. Hamma qiladiganda deb Arusha vor kelchatib qo'ydim. Genius sizdan, okay. Hop, o'tkazamiz. Yallamizga qoyildi. Yallamizga qoyildi. Ha, bu bor, bu bor, mumiyoniki bor, bu bor, totmaganlarimiz ham bu faraonnik ekan, mumiyo qilib tenglashini bor ekan. Ha, guli bor. Bu o'yinga tushiganimiz bor. U mana shu emotsiya qaytmagan, mana shu. Qaytmagan, umuman bir qoldi. Mana shu emotsiya qaytmagan. Kostyumi ham qaytmagan. Wow. Judayam ajoyib. Bunisi mana chiqayotgan bo'lsa kerak. Hop. Qarg'aniki, vorindiki tushgan ekan. Hop. Qarg'aniki emas, to'rttali mi? Yo'q. Yo'q-a? Mana adashib ketibman. Bu qaysi? Ha, shu ekan. Hop, o'tkizamiz. O'tkizdik. Mana shu emotsiya ham yoqadi menga. Hop, pisil etib qoladi qo'lda. Va. Hop. U bo'yamiz zo'r, pas oyoqlardan effektlar chiqadi. İsin ayol ekan to'g'risa. Hop, o'tkizamiz. Dragon Ball bor. O'tkizamiz. 3-chi sezondagi bor. U olim volkerdagi ham bor albatta. O'tkizamiz, o'tkizamiz. Bor, jim bor. Jim deb qo'yadi. Shop albatta bor. Bu ham bor. Yo'q. Va ha. Va san degani bor. Bular ham redki biron madda qaytmagan. Chiqayotda qaytmagan. 12 ni tepasi ekan, ko'r endi. Qaysini? Bunim? Yo, bo'lmas ekan. 8 bilan oldak sanab qo'ying, islom adam ekan. Bunim? Yo, bu unaqada kelgan. Sabitsilada bir hikmat kelgan, lekin hozirgi kunda bosh kelgani yo'q. Oldin kelgan. Kimatda kelgan? Huzur, men o'sha paytda uni yurganimda ancha harakat qilib, eski akkauntim yo'yganman. Hop, bu yerda yo'q, hech nima yo'q. MVP'lar qurib olishlari mumkin, to'xtatib. Bittan ovozlar menimcha ko'p kishiga qiziq emas, o'zi bitta bor ekan xolos. Ha, bitta o'zi kerak. Ha, bitta ekan. Juda qiziq emas, enziladik faqat. Hop, samolyotlar 9-chi sezonni kutib turar ekan. Undan boshqa tuzoq ro'naqasi yo'q menimcha. Hop, bittan faqat bu bor. Parashut. Parashut mifiga bor ekan. Bu yaxshi. Hop, tushiraveramiz. Hop. Bu yerda chiqaqa redki ko'rganimiz yo'q.
Yaxşı. Ayaq keng bina. Glazeri bor. Glazeri ham qaysi ruletkadan chiqqan? Xo'p, bombaga skillar, bombaga kelchat skill manimcha yo'q. Birinchi kelchat yo'qmi? 19-chi zonaki endi bo'lsa kerak, RPda ancha-muncha keldi, buni ham, buni ham. Granatada 2 kelchat bor. 2-dagi 3 ta bor-da, so'rasam. Birinchisi bu emas, bundan oldin bir tilla rangli kelchat bor. Tilla rangli. Tilla rangli. Premium kesa kelgan boshida ko'kishga chiqmagan. Lekin menga chiqqan eski akkauntimda zo'r edi. Birinchi chiqib kelgan, hammaga vohima bo'lgan. Xo'p, multivalar, multivalarda ham kelchat manimcha yo'q, qaysindandir metam bor edi. Mayli, ko'rish shart emas. Xo'p, arqa fon, eng muhim fon mana shu. Menga vobshe yoqadi. Unga nisbatan mana u yomg'ir yog'ib turadi arqalarda, mana shu menga ko'proq yoqadi. Xo'p, bu yerda o'tgan bo'lsak, bu yerda menimcha hech nima yo'q, ikkita material bor. 1 kilo lobbydan 4 ta bor, 7 kilodan 7 ta bor. Gap yo'q. 15 ta bunaqa bor ekan. Nima bo'ldi? Xo'p, biz nima ko'rishimiz kerak hozir? Lab. X kostyum. To'g'ri. To'g'ri na qildi, to'g'ri na aytdi. Faron 6, 2 ta naqa bor yana qo'shimcha. Xo'p, biz nimani ko'rsatishimiz kerak? Yana mifik qanchaligi? Shuni ko'rsatib qo'ysak, arushani ko'ramiz. Keyin arushani ko'raveramiz men buni. Xo'p, qayerdan ko'rardi? Pastda. Odamcha, ikkita odamning tepasida. Ha, mana bittam. Bitta, aha. Xo'p, Mifinskidan 128 bor ekan. Aytganimdek, ana donat qilgan odam emas ekanlar, faqat levelga mazza qilib o'ynab, yoqqan narsani tushirib olishgan ekan. Juda ham ajoyib. 128 bu yomon emas. Endi boshqalarga nisbatan yaxshi. Bundan oldingi akkauntlarimizda 500 tadan ko'paydi. Mana shu videomizni tepasini chiqarib qo'yaman. Bag'damni chiqarib qo'yaman. Bemalol kirib olishlik mumkin. 500 ta mifiga bor akkauntni obzor qilganmiz. Xo'p. Buyga o'tib turib. Xo'p, nimani ko'rsatishimiz kerak edi? Xo'p. Arujalarni ko'rsatamiz. Personajlar. Hayvonchalarni. Xo'p, mana bu bor. Bor. Manimcha hammasi bo'lsa kerak, deb o'tkazib boramiz. Qaysi yo'qligini sizlarga aytib ketamiz. Menimcha hammasi bor. Bo'lmasa ham uyat. Bo'ldi, hammasi bor. Xo'p, kompanyonlar, menimcha birontasi bo'lmasa kerak, chunki rang ko'tarilgan, level ko'tarilgan odamga kerak emas kompanyon. Bo'lsa qiziq bo'lgan ekan, boshqa odam. Yo, birontasi yo'q. Ya, chatda kela bo'ldi, ular bir sotib olish fikrlari. Mana bunaqa ekan. Nima deydi? Qush. Xo'p, o'tamiz. Laboratoriyaga o'tamiz. Va 29 ta kelchat bor. Imesga bosib turib, pastiga tushamiz. Xo'p, mana M Tourism 16 ledni bor, shut bor, vektor bor, Thompson bor. Tezroq o'tkazib yuboraman, chunki ko'rsatib bo'ldi sizlarga. Men laboratoriyada ko'rsatib qo'yapman, obshi qancha arusha borligini, kelchat arusha borligini. Mana ko'rganlaringizdek 29 ta bor. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p. Bu yerdan hech nima qolmadi. O, zavani ko'rsatib qo'yli, naqa. Ha, nima deydi? Titullarni ko'rsatib qo'yamiz, titul. Muhimi mana shu 100 levelga chiqqanda mana shu titulni beradi. Eng muhimi mana shu titul. Yidiradigan. Boyni sindiradigan, men Mifitski modasi bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, partner PUBG'si bo'ladimi? Hozirda eng redkisi mana shu bo'lib turibdi. Gap yo'q ekan. Mana Mifitski moda ham albatta bor. Pasroda zavayvatsil, bor, zavayvatsil bor. Zavayvatsilni ham ko'rishni bilasan siz? Hattaligini ko'rishdi. Bundan shuni ham ko'ramiz. Uning sezonniki bor ekan, bitta o'tkazib yuboramiz. Sezon ekanlar, o'zi titldan bitsa bo'ladi. Nas ko'ramiz. Betdan kiraman. Xo'p. Yo'rga kirib. Meshga. Osama, o'rtasiga boshim kerak edi. Atdi. Bu yerda edi. Past ketdi. Mana aslida past ketib yura borasiz. U 12-chi sezon degani, 12-chi sezoni. 12 olishgan ekan va 8-9-chi sezon olingan. Da. Va turun sezonmi? Yo'q, bu A4 bo'ladimi shunda? Nima kerak bilmadim, hozir ko'ringlar-chi, nechinchi eng qiziq mana shu nechinchi sezondan boshlangan?
The Boys. Bad Boy. S3'da. S3. Hemen hem S3. Gitti. S2. İkinci sezondan başlayın gel. Au. Üçüncü sezonda oynadık elbette. Üçüncü sezonda her puanın geleneğine kuru alışmamız gereğiydi. Kattan kurardı bana itini. Evet ikisi kurardı. Paslaydı bana hiç alışmayken. Hani ikinci sezon 44, üçüncü sezon 56, turuncu sezon 46 kılıp. Altın sezondan 100 bu ki gen. Full up gittiler. Hazır geçe apı geldi ama şimdi? Ha, hazır geçe bana 93 durup. Ben elbette 100 kupayamız. Bizi koymayamız bunu. Hop, şu bilen videoyumuz uzun eski etti. Kurduğum günler indi. Uzbekistan'da şu etkenimde iki tane var. Eva uzda var ve bizde var. Hop. Tak, şu bilen videoyumuz uzun eski etti. Videomuz yakın olsa like basın. Kanalımıza ham abone oluşursan çıkmasan. Ki yenge stream ve videolarda kuruşkunca selamat boli. Selam. Hop. Hop ortalar şu bilen videomuz uzun hızlı gitti. Videomuz yakın olsa like basın. Kanalımıza ham abone oluşursan çıkmasın. Ki yenge stream ve videolarda kuruşkunca selamat boli. Selam bilen kardağım gidi grinç buldu. Hamagi hayır. Selamat boli ile. Hayır. Er rahmat. Adı razıya geçe işlemi buldu.